qo'lingni ko'ksingga qo'yib yaxshilab sezib ko'r. Yuraging o'rtiribdimi? Demak, hali o'yin tugagani yo'q. Tezkor xabar. Farhod Mannob vafot etgan Starmed klinikasi vaqtincha yopildi. Sog'liqni saqlash vazirligi o'lim tafsilotlarini ochiqladi. Hurmatli yurtdoshlar, sizlarga bir necha yillik tajribaga ega, ishonchli va arzon Anoropa boshchilik avtobus xizmatini taklif qilamiz. Asosiysi, hujjatlaringizda muammo bo'lsa ham hal qilib berishadi. Toshkent shahridan rastaning Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar, Novosibirsk va boshqa shaharlarga qatnovlar amalga oshiriladi. Hamda Rossiyadan O'zbekistonga ham yo'nalishlar mavjud. Batafsil ma'lumot olish uchun ekraningizdagi raqamlar orqali murojaat qilishingiz mumkin. Mittivan taxallusi bilan ijod qilgan bloger Farhod Mannob vafot etgan Toshkentdagi Starmed Center klinikasi faoliyati vaqtincha to'xtatildi. Sog'liqni saqlash vazirligining dastlabki o'rganishlarida aniqlanishicha, bemor Farhod Mannob joriy yil 3-mart kuni Toshkent shahridagi Starmed Center klinikasiga burundan nafas olishning qiyinlashuvi vaqti-vaqti bilan bosh og'rig'i shikoyatlari bilan murojaat qilgan. Marhum klinikaga kelishdan bir kun avval cho'milish paytida peshona va burun sohasi bilan suzuv shavdasi devorga urilgan va jarohat olgan. O'tkazilgan laborator tahlillar tekshiruvlardan so'ng unda burun to'sig'ining qiyshayishi, gaymor bo'yliqlariga perplaziyasi, o'rta va pastki burun chanoqlarining giperplaziyasi aniqlangan. Shundan so'ng bemorning roziligi bilan unda tegishli jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan. Fuqaroga amaliyot uchun narkoz berilgan. Biroq operatsiya davrida marhumning ahvoli to'satdan yomonlashgan. Olib borilgan intensiv va reanimatsion davo choralariga qaramasdan, joriy yil 5-mart kuni soat 3:22 chamasi unda biologik o'lim qayd etilgan. Ayni paytda tekshiruvlar olib borilayotgan sababli Starmed Center klinikasi faoliyatini vaqtincha to'xtatilgan. Shuningdek, Sog'liqni saqlash vazirligi tegishli organlar bilan birgalikda fuqaro Farhod Mannob vafoti yuzasidan belgilangan tartibda o'rganish ishlari olib borilmoqda. Cho'ntagingda puling qolmadimi? O'ksinma, kelajakda seni shunaqangi millionlar kutib turibdiki. Sevgi xiyonat qildimi? Uni ham o'ylama. Peshoningga shunaqangi juft halol yozilgan. Hozirgi holatingni o'zing eslab kulib yurasan. Do'st xiyonat qildimi? Qo'lingni ko'ksingga qo'yib yaxshilab sezib ko'r. Yuraging urib turibdimi? Demak, hali o'yin tugagani yo'q.